assalomu alaykum sport muxlislari sport ishqivozlari sport olam kanalimizga xush kelibsizlar biz sizlarga serbiyaning Belgir shahrida bo'lib o'tayotgan boks oqshom yangiliklarini yetkazishda işte, davom etamiz agarda siz kanalimiz mehmoni bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'lishni unutmang liyke podpisatsiya tugmachalarini bosib qo'ying videoyimiz keng tarqalishi uchun do'stlaringizga поделиться qo'ling xabaringiz bo'lganidek hamyurtimiz shahram g'iyosov kecha 29 oktyabr kuni o'zining ilk jangini qozog'istonlik bokschi aslambek shimberganovga qarshi ringga ko'tardi, lekin afsuski ushbu jang ham yurtimiz mag'lubiyati bilan yakunlandi Ham yurtimiz shahram g'iyosov bugun 30 oktyabr kuni o'zining instagram sahifasiga video murojaat qildi ushbu video murojaatda ham yurtimiz shahram g'iyosov o'zining fikrlarini bildirib o'tdi men hech kimdan norozi emasman hakamlarga ham hech qanday e'tirozim yo'q men o'tkazgan jangimdan mamnunman o'ylaymanki juda yaxshi jang o'tkazdim sizlar ham ushbu jangni ko'rdingiz degan umiddaman meni qo'llab quvvatlab turgan insonlarga o'z minnatdorchiligimni bildiraman shu bilan bir qatorda davlatimiz rahbari prezidentimizga va boks federatsiyasiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman deya videoga yakun yasadi do'stlar natija qanday bo'lishidan qat'iy nazar shahram biz uchun chempion va birinchi o'rinda bo'lib qolaveradi do'stlar ham yurtimiz o'tkazgan ushbu jang haqida siz qanday fikrdasiz o'z fikrlaringizni ushbu video ostida kommentariyalarda qoldiring biz esa ham yurtimizga keyingi janglarda zafar va omadlar tilagan holda videomizga yakun yasaymiz kanalimizdan uzoqlashmang bizni kuzatishda işte, davom eting biz sizlarga serbiyaning belgrd shahrida bo'lib o'tayotgan boks oqshomi yangiliklarini yetkazishda işte, davom etamiz biz sizlar bilan xayrlashmaymiz keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz